joriy yilning 8-oktyabr kuni soat 15:00 da R-263-3 aylanma yo'lining 7-kilometrida uchi tumani Oqtosh mahallasi hududida otasiga tegishli Nexia rusumli 50da 577 EA davlat raqam belgili avtomashinani tegishli hujjatlarsiz boshqarib borayotgan 2007-yilda tug'ilgan voyaga yetmagan shaxs harakat xavfsizligini ta'minlay olmay qarama-qarshi yo'nalishga chiqib ketadi. Xuddi shu payt yo'lning 2-qismida o'z yo'nalishida kelayotgan Matiz rusumli 50A 983L A davlat raqam belgili avtomashinasi bilan to'qnashuv sodir etadi. Oqibatda Matizda yo'lovchi sifatida harakatlanayotgan 1998-yilda tug'ilgan fuqaro voqea joyida vafot etgan. Ikki avtomashinaning haydovchilari ham